Leksimizni davamlaştırmamızda hürmetlik vatandaşım. Yeti devlet guruhi Tashqi ishlar ministrlari bayonot e'lon qilib, Orolda talash tortishishga diqqat qilamiz deb ko'rsatdi. Mavzuli xabar 4-oyning 11-kuni Amerika ovozining Xitoy tili programmasida e'lon qilindi. Xabar mundaq boshlandi. Yeti davlat guruhi Tashqi ishlar ministrlari dushanba kuni bayonot e'lon qilib, Janubiy Jungo dengizi ve Sharqiy Jungo dengizining vaziyatiga diqqat qiladiganligini ko'rsatdi. Bayonotda mundaq ko'rsatildi. Yetti davlat guruhi talash tortishlarni tinch yo'l bilan hal qilishning muhimligini ta'kidlab, hozirgi holatni o'zgartiradigan jiddiy vaziyatni yana jiddiylashtiradigan tahdid paydo qiladigan, ig'vogarchilik qiladigan har qanday harekatlarga qattiq qarshi turadiganligini bildirdi. Bayonotda barliq davlatlarning xalqaro dengiz okean qonunlariga amal qilib, xalqaro qonunlar bo'yicha chiqarilgan qarorlarni ijro qilishga chaqiriq qildi. Bayonotda Jungoning ismi bevosita eg'izga elinmadi, lekin Janubiy dengiz va Sharqiy dengiz masalasi to'g'risida yetti davlat guruhi tunji qatim bayonot e'lon qildi degan so'z. Yaponiya Tashqi ishlar ministrligi amaldorlarining oshkorlashicha, yetti davlat guruhi Tashqi ishlar ministrlari keskin muhokama qilish orqali birdak Janubiy dengiz masalasi xalqaro diqqat qiladigan muammodir deb ko'rsatdi. Undaqda bu ministerlar yig'ini 5-oyning 26-27 kunlari ochiladigan yetti davlat guruhining yig'inida yana qanday kun tartib keladi? Mazmunlar qanday konkretlashadi? Buni oldimizda ko'ramiz vatandoshlar. Jungoning tashqi ishlar ministri Wang Yi Janubiy Jungo dengiz masalasida obyektiv maydonni saqlashni umid qildi. Jungoning bayonotchisi mundaq ko'rsatdi. Yetti davlat guruhi dunyoda faol rol o'ynashni davomlashtirganda xalqaro medyada, xalqaro masalalarni bartaraf qilganda haqiqatni amaliyotdan izlashni umid qildi. Demak, bugun Jungoning tashqi ishlar ministri umid qiladigan o'ringa tushdi. Tunigun Janubiy dengiz Almisoqdan tortib Jungoning territoriyasidir degan edi. Sharqiy dengiz azaldan tortib Jungoning territoriyasi uchun degan edi. Bugun Jungoning tashqi ishlar ministri Wang Yi apandi nima dedi? Va umid qilamiz dedi. Obyektiv maydonni qo'llanishni umid qilamiz dedi. Demak, Janubiy dengiz, Sharqiy dengiz masalasi bugun dunyodagi eng chong davlat, taraqqiy qilgan davlat, yetti davlat guruhi taraqqiy qiladigan, diqqat qiladigan xalqaro masalaga aylandi. Mushu arlatib bo'lib o'tgan ishlarga bir diqqat ag'diraylik, hurmatli vatandoshim. 2-oyning 25-27-gacha Jungoning tashqi ishlar ministri Wang Yi Washingtonni ziyorat qildi. Hatto Chovshanni jazolash, embargo qilish to'g'risida kelishim hosil qildi. Hatto shu vaqtda John Kerry, davlat ishlar kotibi John Kerry, biz vaqtincha SAT sistemasini, raketa sistemasini Koreyaga o'rinlashtirishda kechiktiramiz degan edi. 2-oyning 27-si oxirlashdi. 3-oyning 10-kuni Jungoning tashqi ishlar ministri Wang Yi to'satdilar. Hatto torbetir dediki, jiddiy holda Moskvani ziyorat qildi. 3-oyning 10-kuni, 11-kuni Moskva nima dedi? Vyetnam bilan birlashib Janubiy dengizda neft qidirishni ishga oshiramiz deb chaqirladi. Bu bir tasodifmi degan olmaydi. Biroq 3-oyning 24-kuni Amerika Qo'shma Shtatlarining davlat ishlar kotibi John Kerry Moskvani ziyorat qildi. Endi ko'ramizki, hozirgi siyosat qanday o'zgaryapti. 4-oyning 8-kuni Amerika Qo'shma Shtatlarining davlat mudofaasining ministri Ashton Carter Jungoni ziyorat qilishni rad qildi. Keskin holda to'xtatib qo'ydi, bekor qildi degan gap. Dal shu kishi, ya'ni davlat mudofaa ministri Ashton Carter 2-oyning 27-kuni Jungoning tashqi ishlar ministri Wang Yi ko'rishni talab qilgan vaqtda ham shunday rad qilgan edi. Amaliyot tashqi ishlar ministri bilan davlat mudofaa ministrining ko'rishishi
bu tarzda tartibga, qoidaga to'g'rimi emas. Lekin Ashton Carter shu vaqtda rad qilgan edi. Endi bu qatim Jungoni ziyorat qilishni rad qildi. Endi kelimizga nima deymiz? Bosh so'zlab o'tdik. Hozir Rossiya Federatsiyasining prezidenti Vladimir Putin 6-oyda Jungoni ziyorat qilishdan burun Qor dengizning bo'yidagi sayohat va dam olish shahri Sochida 5-oyning 6-kuni Yaponiyaning vaziri Shinzo Abeni qabul qiladigan bo'ldi. Bu diplomatik munosabatlar biroz g'ayri turdi vatandoshim. Bu yerda bir ishbodat qiladi vatandoshim. Elaqadek mablag' soldi sammidi degan gaplar emas. Men sizlarga mushtan bilan 2 qatim Rossiya bilan Jungo munosabati va Rossiya bilan Iroq Sharq Yaponiya munosabatini so'zlashdim. Men so'zlab berdim, leksiya qilib so'zladim. Boshda nima dedik? Rossiya bilan Yaponiya munosabatining izchil va quyuqlashishi uchun Amerika Qo'shma Shtatlari 5 yil kerak. Amerika Qo'shma Shtatlar qo'shilishi kerak dedik. Degandek Amerika Qo'shma Shtatlar davlat mahkamasining bayonotchisi Toni nima dedi? Yaponiya Rossiya bilan bo'lgan quyuq munosabatni va Amerika bilan bo'lgan quyuq munosabatni izchil saqlashi lozim dedi. Diplomatik munosabatlar mana mushiga keldi. Lekin men diqqat qiladigan va Uyg'urlar diqqat qilish tegishli masala Yaponiya bilan Rossiya o'rtasidagi munosabatda, balki Amerika Qo'shma Shtatlarining qo'llashiga erishishga munosabatda agar Shimoliy, Yaponiyaning shimolidagi 4 orol masalasi o'rtaga chiqadigan yoki hal qilishning bir izdolari o'rtaga chiqadigan bo'lsa vatandoshim, shuningga ishoninglarki 1945-yil 2-oyning 14-kuni chaqirilgan Yalta yig'ini va imzolangan Yalta shartnomasi demak shu qatorda Yaponiya Rossiya munosabatlari illigan qatorda bumi illib qolamdi qanday? Siz biz diqqat qilayotgan muhim nuqta mana shudir.